Assalomu alaykum dedi. Alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Bir qishloqlarga kelib qolibsan, o'g'lim, o'zingmi? Bilasiz-ku, bir akaxon to'y qilyotdi. Kelmasang xafa bo'ladi. Bir uyga borgin, uyga. Onangni mazasi yo'q. Men dori darmon olgan, yur bolam. Ha, kecha yaqinda borib keldik dada, uyga ishni qilish kerak. Oğlum, borib kelganingga ham 6 oy bo'ldi, aylanay. Dada, shoshtiribman. Hozir shaharda uchrashuvim bor. Shu boray, ha, bir kun kelaman shu uyga. Bitta duo qiling. Shunday borib kelasan. Dada, duo qiling, ketishim kerak. Amin. Safaring bexatar bo'lsin, boshginang og'rimasin, sog' salomat to'yini. Mayli dada, yaxshi qoling. Amin o'g'lim. Ha, bolam, ha, bolam. Tun hayolim har yonga uchib, yashayapman ajaldan cho'chib, umr shamim qolmasdan o'chib, vaqting bo'lsa kelib ket, bolam.